Men toliblar bilan 1 yil birga bo'ldim. Odamlarni o'ldirdim. Xorijliklar menga hech qanday yomonlik qilishmagan. Ammo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qiyomat kuniga qadar ular bilan kurashinglar degan. Bu Kobuldagi yoshlarni qayta tarbiyalash markazi. Markazda mamlakatdagi xatarnok bolalar tarbiyalanishadi. Aksari ekstremistik guruhlar a'zosi bo'lishgan. 14 yoshli Zokir bir vaqtlar tolib edi. Mening vazifam bomblarni joylashtirish edi. Oilam bu haqda bilmasdi. Men yomon odamlarni o'ldirib dinimga xizmat qilmoqdaman deb o'ylagandim. Portlashlardan qo'rqmasdim. Yaratgan meni asriydi deb ishonardim. Jangarilar minglab kishilarni o'ldirishgan, ammo Zokir ularni o'ziga namuna deb biladi. Mening amakim toliblar nazorati ostidagi mahalda yashaydi. U yerga borganimda toliblarning videolarini tomosha qilardim. Namoz o'qiganlari, odamlarga munosabatlariga guvoh bo'lgandim. Bu meni ular safiga qo'shilish haqida o'ylantirdi. Bolalar Afg'onistondagi urushlarda o'nlarcha yillardan buyon ishtirok etib keladilar. Mening otam, onam vafot etishgan. Pocham Jalolobodga olib ketdi. Madrasaga o'qishga kiritaman deb aytdi. U eshit saflari deydi. Ular musulmonmiz deydilar, lekin aslida musulmon emaslar. Ular ko'plab begunoh insonlar va bolalarni o'ldiradilar. Biz qochishga urindik, lekin kofirlarga qo'shilmoqchimisiz deb kaltaklashdi. Muhammad va u bilan yana bir necha kishi yana bir bor qochishga harakat qildilar. Qorong'i tushganda qochdik. Butun tun davomida tog'lar ora yurib, ertalab hukumat kuchlariga taslim bo'ldik. Albatta, juda qo'rqdik. Lekin Doish bilan qolsak, baribir halok bo'lardik. Hukumat kuchlari bizni uyiga qo'yib yuboradi deb umid qilgandik. Lekin bizni bu yerga olib kelishdi. Afg'onistonda urush bu bolalar hali tug'ilmasdan avval boshlangan edi. Zokir singari bolalar urush asoratidan azobdalar. 13 yoshda bo'lganimda mening otamni o'q otib jarohatladilar. O'zimni taniganimdan beri jasadlarni ko'rganimni eslayman. Mening qishlog'imda hamisha zo'ravonliklar yuz berardi. Bu markazda bolalarni ekstremistik dunyoqarashdan voz kechishlari yo'lida qayta tarbiyalashadi. Ulardan ba'zilari hech qachon maktabga borishmagan. Men madrasada o'qirdim. Domillamiz Xudo yo'lida kurashib shahid bo'lish farz deb aytdi. Shuning uchun toliblar safiga qo'shildim. Ular qo'limizga qurol berib, urushinglar deyishdi. Ammo bu yerdan chiqqandan keyin o'qishga bormoqchiman. 10-chi sinfdaman. Imtihonlarni topshirdim. 11-chi sinfga o'tish uchun imtihon natijalarini kutmoqdaman. Boshqalari esa jangari guruhlar safiga qaytishni istashlarini aytadilar. Lekin ekstremistik dunyoqarashni saqlab qolganlari ham zo'ravonlikni istamasliklarini aytishadi. Rostini aytaman, qilgan ishlarimdan mamnunman, g'ururlanaman. Ammo urush yaxshi emas. Agar urush bo'lmasa, mamlakatimiz barqaror bo'lardi.